Obunachilar mana tuning qilingan 07 surar deylar mana sizlarga. Tuning qilingan. Ishlovda berilgan mehr bilan qo'shib 2003-yilda ishlab chiqarilgan chokkoni ham shu chokkorada mana ranglari ajoyib. Diskga 80 disklarni tanig'ini taqib qo'yishgan. Qiziqamiz mashinaga. Balonlari, tishlari normalni. Diskga voydot degan diskga turibdi. Opporni disklarga manaqa qizillarni ham qo'yib qo'yishdi. Juda ochadi. Tashqi ko'rinishini bitta tomosha qilaylik. Bakoy qo'yilgan tomlariga anaqa ajoyib plastmassalardan, orqalariga mana laboylarga ham plastmassalardan qo'yilgan. Mashinaga mehr sarflangan. Zo'r motor korobka tiniq deyishyapti. Yana bitta bir ko'rib chiqamiz. Salon ham zo'r. O salonni ham sizlarga ko'rsataman. Nomerlari ham 313 tanov nomerlarida. Yomg'irdan himoyalari bor. Maydalagi kojadan ishlov berilgan. Ochiqchilarni ham Nexia'nikidan qo'yilgan. O'rindiqlar almashtirilgan. Mana o'rindiqlari ham almashtirilgan. Bar bor. To'rchi xorlar o'rindig'i zo'r ekan o'tirib ko'rdim. Dikkis-dikkis qiladi. Pioneer mikrofon tanig'idan qo'yib qo'yishgan. I mana gitaralarni ham shu Nexia'nikidan qo'yib, zajganyani ham bu tomonga o'tkazib qo'yishgan mana. Tablolar qoraytirib tuning qilingan, rul qo'yilgan. Xullas, mashina udar. Hozir yukxonasini ham motorlarini ham bitta ko'rsataman. Prosta bu injektor motor emas, karburator motor bo'ladi bular. Hop, shumkalarni bosishibdi. Bu 03 motormikin? Ya 213 motor ekan. Niva 213 motor qo'yilgan. Benzinga yuradi, elektronni, benzin nasos qo'yilgan. Benzinda gaz o'rnamagan. Motorni ko'ringlar. Mana. Yukxonani qanday ochdik? Assalomu alaykum. Kimsiz? Siz yashang aka, chat aka. Har kuni chiqib ketdim. Gap yo'q, yashang. Yana obunachilarimiz ham kelib qolishdi, gap yo'q. Mana. Bo'lni shumka bosilgan. Mana pistoletlarni qo'yib qo'yishdi, knopkada ochiladi. Shumka bo'lmagan joyi qolmabdi. Shu balon qopdida shumka bo'lmagan joy, ha? Hozir motor, korobka muammosi yo'q. Mostovoz ham yo'q. Minsa bo'ldi. Xadoylar ham tinaqa? Minsa bo'ldi. Faqat minadi. Benzin qancha rasmot qilyapti hozir? 100iga 7 sichardi. 7 ta 100iga. Bu katta yo'lga chiqqanda Cobalt Gentra pentralarni orqada qoldirib ketyaptimi? 213 motorni ham tanig'ini qo'yib qo'yibsizlar. Savdosini bo'ldimi? Bo'lyapti aka. Biz qancha aytyapmiz buni? 3,5 ming kam. 3,5 ming kami bu. Uchta pastda bitadi ishimiz. Yo'q. Uch atrofidami? Aruchi 1,5 ming puli bo'lsa variantni bermaymizmi? Gaplashamiz. Gaplashsa bo'ladi, imkoniyati bor. Generalda bensan bitaveradi. Dokumentda muammo yo'q. Telefon raqamingiz 99. 99lik 521 521 97 92. 97 92 ga aloqaga chiqsanglar, kelishib olasizlar mana. Haqiqiy o'sha bo'ydoqlar minadigan, bo'ydoq mashina, bo'ydoqlar minadigan mashinadan. Ha, bugun videorolikimiz tiniq bo'lyapti. Mercedeslar mana tuning qilingan 07 lar. Aloqaga chiqinglar, kelishib olasizlar. Haqiqiy o'sha yoshlar bo'ydoq bo'lib mashina qilib qo'yishibdi.